Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli xonqiz o'zi YouTube kanalimiz a'zolari hamda aziz mehmonlari. Biz yana Uzumzor ko'chasidan reportaj tayyorlayapmiz. Nimaga degan savolga mana shu ro'parizda turgan arkalar va yozuv uni muborak yozuvini ko'rsatib turibdi. Endi keldi, endi ertaga. Kimyo xazonamni. Assalomu alaykum. Sizga shukr. Duo qilib bera olasiz bu. Kelveringlar, kelveringlar. Ertalab soqol don nasib qilsa bomdoddan keyinga. Hech kim aytdi-ya, onani eson-omon kelishyaptimi? Ashnasi bilan to'g'ri hojat nima? Aka, biz ham bilmaki, hokimni tushirganda gapimiz oxiriga yetmay qoldi-da. Men gapirib ketdim, nima? Ha, kim qolishdi? Qushatdi. Mana avvalo davlatimizga rahmat, shunaqa zo'r sharoit qilib qo'ydi. Navbatimiz kelishiga ancha bordi. Navbat kutdi-kutdicha bordi. Bunaqa yo'l ochilib qoluvdi, zo'r sharoit bo'ldi. Onamizni o'sha yerga yuborish, bizni farzandlik burchimizni bajardik. Qo'ldan kelgancha endi otamiz bu kunlarda navbat yetmaganini ko'rmaganida. Umri qisqa ekan, oxirat obod bo'lsin. Mana onani duosini olish nasib qildi, xudo xohlasa. Hammaga, qolganlarga ham nasib qilsin aka. Hammaga nima qiling? Hamma borsin, duosi onamni xursandchiligini ko'rib, bugungi holatini ko'rib, men buni tasavvur qilib bo'lmaydi. Hammalarga mana shu qurbatni zo'rlarga atrasiz. Odil aka hammalarga rahmat, zo'r qilasiz. Ajonlar bo'lishib ketdi. Rahmat. Sizlarga ham bizga e'tibor berib kelinglar, rahmat. Assalomu alaykum. Ajonlar, ziyoratingiz qabul bo'lsin. Siz salomga borib keldingizmi? Bizimisiz. Bizimisiz. Bota, borib keldingizmi salomga? Bizimisiz. o'shalarga bordim mana o'shalarni ichib tutib ichib qadam bosib keldim Allohga ming qanla shukur alhamdulillah xudoga shukur ko'rsatganiga shukur bularni bosh toshdan bo'lsin bular ham mani singari hamma hammasi xotinini olib bola chaqalarini olib bo'lishida Alloh nasib qilsin rahmat rahmat
yongiraga rahmat e'tibor uchun. Xo'p, aytdim, aytdim, yaricha. Xohlasa, xo'p, qozini xo'p. Ha? Yongiraga. Xohlasa, xo'p bo'ladi. Xo'p, ziyoratlar qabul bo'lsin, xo'p.